Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar, qadrdonlar. Bugun yaxshi niyat bilan adrashdaganda xonadonida chiroyli kun tantana. Kecha ajoyib bazm bo'lib o'tdi. Iloyim Vohidjon jiyanimga chin dildan baxt saodat tilaymiz. Qolaversa bugun qo'shaloq to'y. Jiyanlarimizni sunnat to'ylari bilan chin yurakdan tabriklaymiz. Umrlari uzoq bo'lsin. Endi oldi yigitlari bo'lsin shu jiyanlarimiz. Jasur jiyanimga, Zohid, Boburjon jiyanlarimga to'ylar muborak bo'lsin. Ichkarida ustozlarimiz o'tiribdi. Endi bir jup boshlab beramiz. Barchaga xush kelibsiz. Sayratsam qo'ldagi sozim song.
o'ziga